صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث أما، فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الله نين رحمة مدد بلن سيرة النبوية درس لرمزنا ساكسون ترتنج سيئت في كيلدي. الحمد لله خوش بقون بمساء اتكن درس قيس درس عقدة يفرديك اتكن درس صلح حدايبية. Ana shu sulh Hudaybiyani boshi boshlanayotgan edi. Endi hozir yerda bordi keldi bo'ladi. Shularni endi sekin-sekin kirib ketamiz ichiga bitta-bitta. Ana endi birinchi bo'lib Quraysh va musulmonlar o'rtalariga kirib urushni xohlamagan amir Budayl ibn Warqo ekan. Al-Xuzoiy payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan Quraysh o'rtasida vositachilik qiladi. Bir qancha xuzoiliklar bilan birga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga keldi. O'shanda u islomni qabul qilmagan bo'lsa ham islomga iliqligi bor edi. Shuning uchun ham u urushni oldini olish maqsadida Makkaga borish taklifini u zot sallallohu alayhi vasallamdan so'ragan edi. Xuzoa qayerda? U Tihoma, ya'ni Makka va uning atrofi ahli ichida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sir sandig'i hisoblanardi, deyaptilar ulamolar. Makkada nima bo'layotgan bo'lsa, agar o'rtada bir Xuzoa degan qabila, aslida u musulmon bo'lmasa ham lekin iliqligi bor edi, musulmonlarga nisbatan tarafini olar edi ko'pchilik, ko'pincha shuni xabarini olib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga yetkazardi xabarini. Budayl borib keldida aytdiki, men Ka'b ibn Luayni o'z odamlari bilan Hudaybiyadagi bir necha quduqlar atrofiga tushgan holda qoldirib keldim. Ular sersut tuyalaru bolali ayollargacha olib chiqishgan. Siz bilan jang qilishmoqchi, sizni Baytullohdan to'sishmoqchi, dedi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, biz birov bilan urushgani kelmaganmiz, umra qilish uchun kelganmiz. Urushlar Qurayshning tinkasini quritib, ularga ancha ziyon yetkazdi. Agar istasalar, ular bilan ma'lum muddat urushmaslik haqida bitim, ya'ni sulh tuzamiz va ular men bilan odamlar o'rtasiga tushmaydilar. Agar men g'olib bo'lsam, ular ham odamlar kirgan narsa, ya'ni kirgan narsaga kirishni istasalar kiradilar, istamasalar kuch to'plab turganlari qoladi. Agar urushdan boshqasiga ko'nmasalar, jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, ya'ni ular arablarda shu nima edi termin bor edi, Allohga qasamki desa, jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, bu ish ustida hatto bir o'zim yolg'iz qolsam ham, to Alloh o'z ishini g'olib qilgunicha jang qilaman, dedilar. Kelinglar sulh qilaylik, deyaptilar. Nima keragi bor? Urush bo'ldi, endi ancha yildan beri urushib kelyapmiz, shuncha qon to'kildi. Bizlar faqat umra qilish uchun keldik. Qo'yinglar, deyaptilar. Agar istasalar sulh qilamiz. O'rtada jang bo'lmasligi maqsadida sulh tuzamiz. Shunga amal qilamiz. Agar men g'olib bo'lsam, ular ham odamlar kirgan narsaga kirishni istasalar kiradilar, ya'ni islomga demoqchilar. G'olib bo'lsa, xohlasalar kiradilar. Agar ular g'olib bo'lishsa, degan boshqa rivoyatda arablar. Meni ahvolimni qo'yinglar arablarga. Arablar bilan ishimni qilaman. Agar arablar meni ustimda g'olib bo'lishsa, ya'ni o'ldirishsa meni, ular maqsadiga yetishadi, Quraysh. Lekin mani maqsadim urush emas, nima bo'lgan taqdirda ham. Lekin agar Allohning shariatidan boshqa narsaga mani chorlashsa, o'zim yolg'iz qolsam ham oxirigacha jonim qatl bo'lganiga qadar urushaman, deyaptilar.
urushga agar borishsa, urushgacha borsa ish. Budayl bu gaplaringizni ularga yetkazaman dedi va Quraysh huzuriga borib, men hozir oldingizga o'sha odam oldidan kelyapman, ya'ni Muhammad sallallohu alayhi vasallam oldidan. U menga bir qancha gaplarni aytdi. Agar istasangiz, u gaplarni sizlarga yetkazaman dedi. Qurayshliklar o'tirishibdi endi o'sha guruhlarida. Bittasi nodoni turib dediki, bizga uning gaplarining keragi yo'q dedi. Gapirmay qo'ya qol dedi. Shu darajada, ya'ni takabbur, kibrli ediki, hay, masalan, gapir, gapirsin emas, yo'q, keragi ham yo'q. Shar qo'ya qol, gapirmay qo'ya qol. Shular ichidan fikrli kishilari turdida aytdiki, mayli, eshitganlaringni so'zla. Qani nima dedi u Muhammad sallallohu alayhi vasallam? U Rasululloh sallallohu alayhi vasallam eshitgan so'zlarini gapirib berdi, yuqoridagi gaplarni gapirib berdi. Bu yerdan ba'zi ahli ilmlar manfaatlar olishgan, aytishadiki, nodon kishilar shunaqa bo'ladi. Bir masalan taklif berilsa, bir narsa bo'lsa, o'qimagan, nodon, shunaqa bir tor doirada yurgan kishilar qo'yni gapirib ham kerak emas bizga darajada shu gapini gapirishadi. Lekin aslida shu gapi bilan nima bo'ladi inson gapirsa? Qo'y eshitalik. O'qimishli kishilar doim shunaqa bir eshitalik, qani nima uni fikri degan nimaga borishadi-da? Shu nodonlarning millati bir xil deyaptilar. Va jaholat insonni kibrga olib keladi. Kibr esa mutakabbirlar ustozi iblisning yo'lini ushlab oladi, deyaptilar. Ya'ni sekinlik bilan shu jaholat iblischalik bo'lishiga olib borar ekan, na'uzubillah. Shundan so'ng Quraysh Mikraz ibn Hafsni jo'natdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uning kelayotganini ko'rib, uzoqdan ko'rganlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Birinchidan bitta ishora bor. Agar diqqat qilsangiz, sirat davomida vaqtiki uzoqdan kelayotgan bir kishi bo'lsa agar, doim payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ko'rganlar. Shuni tarixlardan o'tib o'tgan edik. Bir sahobiy uzoqdan yayov kelgan edilar, esingizdami? Makkadan Madinaga yayov kelganlarida uzoqdan ko'rib, u faloncha degan edilar. Hali yana ko'rasizlar. Shu Mikrazni ko'rib, u bu odam xiyonatkor odam dedilar. U yetib kelgach, unga ham Budayl va uning sheriklariga aytgan gapni aytdilar. U qaytib borib Qurayshga bu gaplarni yetkazdi. Bordi keldi bo'ldi, endi Quraysh uning elchilari. Shundan so'ng Kenonalik Xulays ibn Alqama degan kishi, istasangiz men uning oldiga borib kelaman dedi. Bu ham Qurayshlik emas aslida. Quraysh atrofida yashaydigan bir qabila Alqama, istasalaringiz shu o'rtada jang bo'lmasligini oldini olib men boraman dedi. Ular mayli deyishdi. U yaqinlashib kelganida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buni ham uzoqdan ko'rdilar, tanidilar kimligini. Bu odam falonchi, ya'ni Alqama. U qurbonliklarni ehtirom qiladigan qavm ahlidan dedilar. Ya'ni Alloh yo'lida qurbonliklarni ehtirom qiladigan, yaxshi ko'radigan qavm ahlidan. Barcha qurbonlikka atalgan jonliqlarni uning oldiga chiqarib qo'yinglar dedilar. Endi qarang, bu hila, lekin halol hila. Uni nozik joydan topayaptilar. Nozik joydan ushlamoqchilar. Sahobalar amal qilib, endi bir necha yuz tuyalar, qo'ylar hammasini olib chiqib, bir o'sha jur yalang joyga qo'yishdi. Va barchalar ihromda labbayka aytib turishibdi. Labbayka Allohumma labbayk deb talbiya aytib turishibdi. Yaqinlashib kelgan Kinonalik Xulays ibn Alqama bu holatni ko'rdi-da subhanalloh dedi. Allohni barcha ayb nuqsonlardan poklayman. Bu kishilarni Baytullohdan to'sish mumkin emas dedi. Sababi shuncha qurbonlik, shuncha jonliqni olib Makkadan, Madinadan shu joyga kelishgan va ular bilishadi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'rta yo'lni kesib keldilar. Qiyin yo'lni kesib keldilar va shuncha qurbonlik Makkadagi miskinlarga atalgan qurbonlik aslida. U qurbonliklarni Allohga qasamki joyiga miskinlarga berish kerak, ularni qo'yish kerak degan xayol keldi unga. Va yana shu yerda qurbonliklardan, masalan, tuyalarni, o'sha chorva hayvonlarini ko'rdiki, ular och qolgan,
tashna, och qolganliklarini ko'rib, u bilar edi, ular bilishardiki tuya och qolgan shu yerda. Agar o'z vaqtida joyga yetmasa, agar u bormasa, agar shuncha tuyalar o'lib ketishi mumkin. Sahroda yo'lda o'lishi mumkin. Shuni ko'rib, la hatto Rasul sollallohu alayhi vasallam bilan gapirmadi ham. Shuni ko'rdida chopib qaytib orqasiga Qurayshga shu xabarni yetkazdi. Quraysh oldiga qaytib kelgach dediki, "Men jonliqlarga belgi taqilganini ko'rdim." Ya'ni musulmonlar shuncha yo'ldan jonliqlarni olib kelib belgi taqilganini esingizdami belgi? Jonliqlarga alohida qilingan bo'lsa, belgilari bo'lar edi. Va ma'lum bo'lar ediki, bu xos qurbonlik uchun. Ana shularni ko'rib keldim. Ularni Baytullohdan to'sish to'g'ri emas. Qo'yinglar deb Quraysh, aslida Quraysh tomonidan borgan edi u. Shu manzarani ko'rib la Qurayshga endi qarshi ketyapti. Qo'yinglar uni, deyapti. Shu yerdagi Qurayshliklar turib, "Sen kimsan asli?" dedi o'zi. "Nima uchun seni yubordik? Kelib-kelib seni yuboramiz," dedi. "Bir kinolik bo'lsang, Qurayshlik bo'lmasang, nima uchun sening fikringni eshitishimiz kerak? Bor o'zimizni bilganimizni qilamiz," deyishdi. Subhanalloh. Shu yerdan ham olimlar manfaatlar olishadi, aytishadiki, qarang, hozirgi zamonamizni qiyos qilsak agar masalan, kofirlar yo g'ayri dinlar bir narsani yaxshi ko'rayotgan bo'lsa, mana shu diyorlarda yashayapmiz. Shu diyorlarda har xil aktivitetlar bor. Masalan, ba'zi paytda chaqirishadi, yo emaillar keladi, nima? Qarasak, yaxshilikka targ'ib. Masalan, suvni isrof qilishdan ehtiyot qilinglar degan bir shunaqa organizatsiya bor. Yo yashillikni green degan nimalari bor. Yo elektrosetni masalan, oldini olinglar degan nimalar bor. Shu oldini olish, isrofgarchilikni oldini olish nimalari bor-da, kompaniyalari bor va ular da'vat qilishadi shu narsaga, chaqirishadi, chorlashadi. Ba'zi paytda shularga qo'shilib, ularning mitinglarida bo'lamiz ba'zi paytda, yo masjidlarga olib kelamiz, yo ular bilan bir hamkorlik ishni qilsa agar ba'zi birodarlar tomonidan tanqid keladi-da. Endi kofirlar shuni chiqargani uchun chiqaryapsizlar sizlar. Ha? Kofirlar shuni chiqargani uchun chiqyapsizlar endi o'zlaringizni ko'rsatmoqchisizlar. Aslida masalan isrofgarchilik islomda halolmi? Bunday qarasangiz. Ha, Alloh taolay aytibdiki, "Va kulu washrabu va la tusrifu, innahu la yuhibbul musrifin." Yenglar, ichinglar, isrof qilmanglar. Albatta shak shubhasiz u Alloh isrofgarchilikni yomon ko'radi, musriflarni yomon ko'radi, deyapti. Isrof haqida oyatlar, hadislar to'lib toshgan masalan. Lekin mana shu joydan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kofirning nozik joylarini topayaptilar. U qurbonlikni ehtirom qiladigan, shuning uchun qurbonliklaringizni chiqaringlar, deyaptilar. Uning qalbini ovlash uchun. Uni bir rahmini keltirib, musulmonlar aslida bu makr, makram emas bu, halol narsa bu. Lekin u kishi zakovatini ko'rsatayaptilarki, qara. Ummatlarga o'rgatayaptilarki, qaranglar, ana shu strategiya, ana shu taktikani ishlatish mumkin. Kofirlarning nimani yaxshi ko'ryapti hozir, masalan, nima activity bo'lyapti, yaxshilik bo'lyapti. Masalan, hayvonlar, hayvonlarga zulm qilish mumkin emas degan bir nimalarni chiqarishyapti. Bizlar ham shunga qo'shilsak nima edi bu hayvonlar u kofirlarga taqlid bo'ladimi? Yo'q. Hayvonlarga zulm qilish haqida hadislar bor, siyratda o'qidik. Ha? Tuyani yuziga urayotgan sahobiyni oldiga borib, yo ustiga ko'p narsalarni yuklab qo'yotgan tuya tiliga kirib menga gapirdi, "Sen zulm qilyapsan unga. Unaqa qilma" deganlar Rasul sollallohu alayhi vasallam. Misol. Lekin shariat doirasida bo'lish kerak. Shariat doirasidan chiqdimi, unga biz qo'shilmaymiz. Masalan, geylar. Ha? Mana bo'lmasa kelinglar geylarga ham bir yordam qilinglar desa. Ularni ham haq huquqlarini talab qilishyapti, ularni ham nima qilishyapti, zulm qilishyapti. Ha shunaqa ekan, ketdik demaymiz, chunki shariat doirasidan chiqdi ular. Vaqtiki shariat doirasida bo'lsa, yordam qilishimiz kerak. Xuddi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qilganlaridek. Yana u yerda ko'p gaplar bo'ldi, uni past sanashdi, "Sen kimsan?" Xuddi shunaqa, johillar shunaqa aslida. Unga manfaat keltirsa bemalol, haqiqatni gapirsa, "U kimsan o'zi? Qurayshlikdan emas, nima uchun buni yubordik?" degan xayol bilan u nazarga ilishmadi. "Shundaymi?" dedi Xulays ibn Alqama. "Bo'lmasa Kinona qabilasi sizlar bilan qo'shilmaydi," dedi. Biron voqea bo'lsa,
kattagina qabila u sizlarga hech ham qo'shilmaydi dedi, o'zining qabilasini olib qochdi. Ana endi Urva ibn Mas'ud al-Saqafi Qurayshi bo'lmagan, ya'ni Saqaf degan bir qabiladan bo'lgan yana boshqa bir elchi. Bu endi Saqif qabilasidan, arab tilida Saqif bo'ladi, Saqafi. U ham Qurayshlik emas. Uni ham maqsadi urush bo'lmasin. Urush bo'lmaslik oldini olish. U to'g'ri aytdi, menga ham ruxsat beringlar, borib kelay dedi. Amir edi u. Unga ruxsat berishdi. So'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga kelib, u zot bilan gaplasha boshladi. Ana endi kameramizni ularning dialogiga buramiz. Bu yerdan ham juda ham ko'p manfaatlar olamiz inshaalloh. Urva ibn Mas'ud aytayapti. Ey Muhammad, sizga nima bo'ldi? Siz men Allohga chaqiraman deysiz-u, lekin o'rtalarimizdagi qarindosh urug'chilikni kesyapsiz. Bizning muqaddasotlarimizni e'zozlash o'rniga, ya'ni e'zozlash o'rniga uni xor qilyapsiz. Ana endi qonlar to'kish uchun qayerdagi qalang'i qasang'ilarni to'plab bizga hujum qilish arafasida turibsizlar. Qanaqa din bu? Bu qanaqa islom bu? Dedi. Shunda to'xtalamiz, pauza qilamiz, qarang. Urva ibn Mas'ud johil, kofir va qabila, ya'ni qabila paras bo'lgan kishi bo'lgan, o'shaning dunyo qarashidan va uning ko'zoynagi tomon qarasak agar, uning tarafidan tushunyapsizmi? Islom jihatdan emas, johiliyat ko'zoynagi bilan qarasak agar, uning ichidagi gaplarida haq bor edi. Zohiran qarayapti, qara deydi. Silay rahimga buyuryapsan o'zing deyapti. Lekin bizni o'zing silay rahimdan olib qochyapsan go'yonki. Otani o'g'ildan ajratding, ha? Farzandni otadan ajratding. Nima degan gap bu deyapti. Muqaddasotlarimizni, masalan, butlarimizni, ziyoratgohlarimizni, masalan, Baytullohni e'zozlash o'rniga uni xor qilyapsan. Bunaqa narsa yo'q deyapsan. Uning dunyo qarashidan. Qarang. Qon to'kishni o'zing yomon ko'ryapman deyapsan, lekin uni dunyo qarashidan go'yonki ular jang qilish uchun kelayotgandek bo'ldi-da endi. Maqsad shunaqa bo'lyapti. Endi shu dunyo qarashni hozirdagi islomni aslini bilmaydigan johil bo'lgan millatparast yo vatanparast bir pulparast kishining tomonidan qiyos qilamiz. Uning ko'zoynagi bilan qaraymiz hozirgi musulmonlarga. Xuddi ummati Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizga ergashyapmiz, shu amallarni qilyapmiz, islomni aslini tushunib unga amal qilyapmiz deydigan insonlarga xuddi boynagi Saqafiy qabilasidan kelgan kishilarning gapi hozirgi johillarning gapiga to'g'ri keladi. Shundaymi? Diqqat qilib qarasangiz agar xuddi shunaqa. Ular aytishadi. Sizlar biz Allohga chaqiramiz deysizlar-u, lekin o'rtalarimizdagi qarindosh urug'chilikka putur yetkazmayapsizlarmi deyishadi. Qanaqa qanasiga desangiz agar, masalan, qarindosh urug'lik bog'lash kerak-u. Sizlar islomni da'vo qilyapsizlar, mayli masjidga boryapsizlar, namoz o'qiyapsizlar, lekin bir ma'raka bo'ladi, bir to'y tomosha bo'ladi. Sizlarni chaqirishadi u yerga. Kelmaysizlar deydi. Shunaqami? Nima uchun bormaysizlar? Ha, bo'pti, aroq bo'pti, ha, musiqa bo'pti, ha, silay rahim nima bo'ldi? Deyishadi. Yo, muqaddas joylarimiz bor, e'zozlashimiz kerak deysizlar u. Bizlarning ziyoratgohlarimizni, mozorlarimizni, Hazrati Davudlarimizni, Xo'ja Ro'shnoylarimizni, yo faloncha, nima deydi, Zangi otalarimizni, qanaqadir buloqlari, toshlarimizni, shunaqalarimizni xor qilasizlar deydi. Yo'q bunaqa narsalar deysiz deydi. Bu muqaddasotlarni ulug'lash kerak emasmi deydi. Shunaqami? Qanaqa din bu deydi? Qanaqa islom bu? Endi bu ota bobolarimizning yo'li bunaqa bo'lmagan deydi. Men bugun bir joyga borgan edim. Aqiqa masalasida bir gapiring dedilar bir joyga. Hay, aqiqa masalasi ja muhim masala emas. Nima uchun boshqa iymon, bir islom haqida gapiraylik desam, yo'q deydi bir kishi yoshi kattaroq. Shu bir taklif qildim aqiqa deb, yoshi katta insonlarni, falonchayif, pistonchayiflarni taklif qilsam, ular aqiqa qilib bekor qilyapsiz. Shu bizni urfimizda yo'q u. Ota bobolarimiz qilmagan. Nima qilasiz, nima qilib? Deyishdi.
shunga bir ularga tushuncha hosil qilish bo'lish uchun bir aqiqa haqida gapiring dedim deyaptilar. Xuddi shunaqa endi bizlar hozir masjidga yuramiz, islomiy, iymoniy atmosferada yursak u ko'rinmaydi-da, lekin xalqlar ichida oddiy narsalarga ham raddiya qiladiganlar bor. Aqiqa qilsa yo'q, qilma buni, sunnat to'y qil, masalan, bir dabdabali bir to'y ber deydi. Bugun gapirdim shu haqida. Men dedim, sunnat to'y deysizlar. O'sha sunnat to'yda bironta sunnatni ko'rasizlarmi dedim. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatlari nima? Masalan, nimani topasizlar u yerdan? Faqat bir xatna qilishini deysizlarmi? O'sha xatna qilishini ham, ya'ni aslida sunnat to'y deb qo'shtirnoq ichida qo'yasizlar dedim, lekin sunnatga xilof boshidan oxirigacha Alloh saqlasin, unaqa Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'rsalar, u kufr degan bo'lardi, bid'at degan bo'lardilar. Shundaymi? Lekin xuddi shunaqa. Ota bobolarimiz yo'lida emas bu. Bu qanaqadir g'alati ishlarni qilyapsizlar. Soqol qo'yasizlarmi yey? Masjidga chopasizlarmi yey? Ayollaringizni yuzlarini yopib olgan, hijoblarini yopib olgan, nima edi bu deydi. Qanaqa din bu deyshadi. Xuddi o'shangi paytdagi kofirlar tushunmagani uchun zohiran qarasangiz ba'zi paytda zulm yomonlikka o'xshab ko'radi. Ha, silay rahmni buzyapti-ya u. Kelmaydi ukasini to'yiga. Otasi to'y beryapti, farzandi kelmaydi deydi. Zohiran qarasangiz g'alati odam ekan u deysiz. Lekin uning tagini islomiy jihatdan ko'z oynak bilan qarasangiz, u to'g'ri ish qilayotgan bo'ladi. Xuddi shunday ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam to'g'ri ish qilayotgan bo'lganlar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam unga ham budayilga aytgan gaplarni aytdilar. Yuqorida aytgan gaplarni. Biz birov bilan urushgani kelmaganmiz. Umra qilish uchun kelganmiz. Urushlar Qurayshning tinkasini quritib, ularga ancha ziyon yetkazdi. Agar istasalar, ular bilan ma'lum muddat urushmaslik haqida bitim, sulh tuzamiz va ular men bilan odamlar o'rtasiga tushmaydilar. Men yana bitta narsani qo'shdilarda aytdilarki, men faqat silay rahmni mustahkamlash maqsadida keldim. Sen aytgandek silay rahmni uzgan uchun emas, mustahkamlash maqsadida keldim. Xalqimning dinini undan-da yaxshiroq bo'lgan dinga almashtirish maqsadida keldim. Men ularning hayot tarzlarini yaxshilash maqsadida keldim dedilar. Bizlar ham xuddi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan so'zlarni aytishimiz kerak. Vaqtiki u bular faloninglar, pistoninglar desa agar yo'q. Ota bobomizning dini, otamizning urfi desa agar yo'q. Ularning urfi Allohning dini bo'lishi kerak. Allohning yaxshiligi bo'lishi kerak. O'shanda sulh bo'ladi, yaxshilik bo'ladi deyishimiz kerak. Shu gaplar orasida Urva, ey Muhammad, aytingchi, agar siz o'z qavmingizni qirib tashlasangiz, sizdan avval bironta arabni o'z ahlini qirib tashlaganini, ya'ni qirib bitirganini eshitganmisiz dedi. Uning dunyo qarashida u singdira olmayapti. Masalan, u o'ylayaptiki, hozir bular keladida Qurayshlik bo'lgan kishi Qurayshlikni qatl qiladi, hozir urushadi. Arablar tarixida o'z qabilasi ichida urib, bir-birini g'olib qilmagan. Qanday hazm qilasiz buni deyapti. Nima uchun? Agar boshqacha bo'lsa, qasamki, men sizning atrofingizda obro'-e'tiborli odamlarni ko'rmayapman. Faqat qayoqdagi betayin qalang'i qasang'ilar yig'ilib olganini ko'ryapman. Bundaylar sizni tashlab qochib ketishlari aniq dedi. Qarang. Nima uchun shunday deyapti? Rasul sollallohu alayhi vasallamning atrofidagilarni ko'ryapti-da, uning dunyo qarashidan ular biron urush bo'lsa shunday tashlab ketadi sizni. Bu qalang'i qasang'ilar deyapti. Nima uchun deb o'ylaysizlar? Rahma. Aralash bo'lgani uchun. U yerda ansoriylar, Aws, Xazraj, qaysidir Forsdan, Rumdan, Bilol, Qora, Oq, hamma har xil toifalarni ko'rib, bu bir Qurayshlik ham emas bular, bir qabila ham emas. Bu parokandalik, bir qanaqadir bu yoqdan bolalarni to'g'ri olgansan, bu nima u hammasi qochib ketadi bular. O'zining dunyo qarashidan kelib chiqib shunaqa deyapti. Misol O'zbeklar bilan tojiklar janglab qolsa agar, johillar. U qanaqa bir o'zbeklar yo'q o'sani jamoatingda. Hammasi aralash-quralash deydi. Shunaqa bir mentalitet bilan ularda qattiq bo'lgan. Hozirda bunaqa masalan kamdan-kam millatchilar bo'lsa, u darajada bo'lmagan. Lekin ularda juda qattiq bo'lgan. Qabila u hayoting degani.
qabilangdan chiqdingmi bo'ldi, o'lim degani ular uchun. Shunaqa dedi. Shu gapni eshitib Abu Bakr radhiyallohu anhu unga qarab bir so'z aytdilar. Endi u so'zni tarjima qilaymi, qilmaymi deb ko'p o'yladim. Rosa o'yladim, juda ham bir Abu Bakrdek sahobiyning tilidan chiqmaydigan so'z arab tilida umsus buzrallat. Ya'ni endi tarjima qilishga to'g'ri kelyapti buni. Lotning bazrini yalagur dedilar. Yomon, juda ham eng qattiq haqorat bilan haqoratdilar, haqorat berdilar va nimani, kimni, uning olihasini. Lot, ya'ni arab tilidan ayol degani, ayol bo'lgan Lotning faloncha joyini yalagur dedilar. Nima deganing bu dedilar. U tanimadi, u jamoat ichida tanimadi. Bu gapni kim aytdi dedi. Hayratda qoldi. Endi eng pik, endi haqoratlarning eng ichiwi, tepasi. Undan ko'pi yo'q endi ular uchun. Shunda man dedilar. Abu Bakr ibn Abi Quhofa dedilar. Payg'ambar Abu Bakr radhiyallohu anhu. Biz u zotni tashlab qocharkanmiz, hayratda qolibdi Abu Bakr. Qanday qilib tashlab qochamiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedi. Abu Bakrning g'ayrasi shu yerda qo'zg'ab ketdi deyaptilar. Endi bu haqida ulamolar ko'p gapirgan. Shu hadis sahih hadis, mufassirlar, hatto hadislar, muhaddislar ham shu yerda nima uchun Abu Bakrdek zot haqorat berdilar va shu sahih sanad bilan keldi deb uni ichiga kirib sharh berganlar hadis. Endi bu yerda shunaqa bir joy bo'ldiki, shunaqa bir vaqt bo'ldiki, Abu Bakr o'zlarini tuta olmadilar. Unga nisbatan butun boshli ummat o'sha paytdagi sahobalarga nisbatan eng qattiq haqorat edi u. Allohning rasulini shunday tashlab ketadi bular degan u kishi ko'tara olmadilarda birdan shu gapni aytdilar. Ya'ni mazmuni tagida sen kimsan o'zi? Xurofot ichida bo'lgan, ustiga ustak ayol bo'lgan butingni pesh qilib siz bizni, ya'ni musulmonlarni qochib ketadigan bir ummat deyapsan, Allohning rasulini tashlab qochadigan ummat deyapsan degan ma'nodagi so'z edi u. Hatto shu yerdagi Lotni keltirishini ham deyaptilar. Ular o'g'illarini oliy tutardilar ayollarga nisbatan. Shundaymi? Sening olihang bir ayol bo'lsa, o'zing xurofotda bo'lsang, bizlar haq bo'lib turib, bu zotni tashlab ketaman, tashlab ketadi deyapsan, degan mazmun keladi deyaptilar. Yana bu yerdan bilinadiki, ba'zan Abu Bakrdek axloqli insonlar ham o'zlaridan chiqib, o'zlari xohlamagan jihatdan shunaqa bir tiliga yomon so'zlar kelar ekan. Bu insonlikdan dalolat qiladi. Endi shuni ko'rib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sukut saqladilar bu yerda. Birinchidan ey Abu Bakr, nima deyapsiz, o'zingizni bosing degan gaplarni ham gapirmadilar. Sukut saqladilar. Nima degani bu? Sukut saqlagani nima? Iqror bo'ldilar shu yerda. Abu Bakrning qilig'ini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tasdiqladilar go'yoki. Iqror bo'ldilar. Bu hadisda aytgan edim-ku. Bu targ'ib qilish emas, lekin shu joyini o'zida faqat gap. Iqror bo'ldilarki, gapirmadilar. Shunga loyiq inson edi u. Urva dediki, Abu Bakrni bilib, tanib dediki, nafsim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, agar sening menga o'tkazib qo'ygan yaxshiliging bo'lmaganida edi, senga qanday javob qilishimni o'zim bilardim dedi. Shu yerda tarixchilar aytishadiki, sababi Urvaning tarixda, jahiliyat tarixida juda katta qarzi bo'lgan o'sha payt. Abu Bakr radhiyallanhu o'sha qarzni to'lab qo'ygan uning nomidan. Juda katta qarzni to'lab qo'ygan. Shu esiga kelib, agar shu yaxshiliging bo'lmaganida o'zim bilar edim dedi, qanday javob berishni senga. Dedi, sukut saqladi. So'ng Urva Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan gaplashishda davom etdi. Gapirar ekan u zotning soqollarini ushlab qo'yardi har zamon. Endi arablar odatida bir kishini hurmat qilish, hurmat qilmoqchi bo'lsangiz, gapira turib soqolini har zamon tegib tursangiz agar uning hurmatidan dalolat qilar edi. Men seni hurmat qilyapman degan ishora bor edi. Gapira turib shunday qilib turar edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Urvani kamsitmaslik maqsadida sukut saqlab turar edilar.
xafa qilmaslik uchun uning bu ishidan ko'z yumgan edilar. Shunda Mug'ira ibn Shu'ba qo'lida qilichi bilan, yuzida dubolg'asi bilan, qilichining orqasi bilan har bir soqolga tekkanlarida uning qo'lini bitta urib qo'yar edi. Mana shu yerdaman deb. Yana bir teginsa yana qattiqroq urib qo'yar edi. 3 marta shunday qilganda oxirida qattiq urdida aytdiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning soqollaridan qo'lingni tort. Aslida o'zining amaksi edi u. O'zining amaksi. Mug'ira ali aytgani yo'q. Shuba kim bu dedi. Dublg'asini ochdi, "Men Mug'ira ibn Shu'ba" dedi. O'zining jiyani endi, qarang. Yana agar kelasi safar qo'lsiz bo'lmaslikni xohlamasang, qo'lingni tort dedi, yana qattiqroq urdi. So'ng Urva aytdiki, "Ey xoin, kechagina men sening xiyonating shaltog'ini tozalab yurmaganmidim?" dedi. Endi bu yerda bir tarix bo'lgan. Hozir gapirib o'tamiz, nima bo'lgan? Bu ham manfaatli. O'zining jiyaniga aytayaptiki, "Ey xoin, kechagina orqangni tozalab yuruvdim men seni. Endi sen menga shunaqa bir muomala qilasanmi?" dedi. Kameramizni shu yerda to'xtatamizda, pauza qo'yamizda Mug'ira radhiyallohu anhu tarixlari tomon boramiz. Mug'ira yoshligidan juda yomon muhitda katta bo'lgan. Geng deydi-yu, bir shunaqa bir qaroqchilar, shunaqa bir yomon bolalar atrofida katta bo'lgan. Keyinchalik mafiya bo'lib ketgan o'kish. Arablarning ichidagi katta mafiya, shu mafiya deb faloncha aytsangiz, qanaqa larzaga tushib ketadi-yu. Shu darajaga borganlar. Va o'sha mafiyalari bilan talon-taroj yo'liga kirib ketgan. Katta boy mol-mulkni shu qaroqchilik yo'li bilan olib, karvonlarni begunoh karvon, masalan, o'tib ketsa agar talon-taroj qilib olardilar. Mug'ira mushriklik paytida bir qavm bilan safarda bo'lib, keyin ularni o'ldirib mollarini tortib olgan. Bir qavmni o'ldirib mollarini tortib olganda qaytib kelayotganida amakisi unga yordam bergan. Shu vaziyatdan chiqib ketish uchun Urva juda ham katta yordam bergan o'sha Mug'iraga. O'sha voqea bo'lgandan so'ng u Madinaga kelib islomni qabul qilgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga kelib islomni qabul qilgan va o'sha mol-mulkini Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga olib kelib bermoqchi bo'lgan. Katta mol bo'lgan. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam islomingni qabul qilaman, ammo molingning menga keragi yo'q deganlar. Sababi u talon-taroj yo'li bilan kelgan, bu harom. Shuning uchun moling keragi yo'q dedilar. Endi shu yerdan ham manfaat shuki, ba'zi johillar, kofirlar aytishadiki, sizlarning payg'ambarlaringiz qaroqchilik bilan pul topgan deyishadi. Agar qaroqchilik qilib pul topgan bo'lsalar, Mug'iraning pullarini, mollarini olgan bo'lar edilar. Islomni qabul qildilar, lekin molni qabul qilmadilar. Nega bo'lmasa mana Buxoriylaringda, Muslimlarimda, sahih sanadlaringizda bor-u, talon-taroj qilgan u, desa kimni molini talon-taroj qilgan? Kimga qarshi? Faqat Qurayshga qarshi. Qurayshdan boshqa biron bir illo Quraysh bilan nima deydi, vobasta bo'lsa, Qurayshga yordam qilgan bo'lsa, o'shaning molini talon-taroj qilgan. Bu qaroqchilikka kirmaydi, deymiz. Islom tarixidagi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va sahobalarni yagona suratda tasvirlagan inson ham Urva bo'lgan. Buni diqqat qiling, hozir bir juda ham go'zal joyga kelyapmiz. Aslida sahobiylar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lgani sabab orqadan chiqib, masalan, yon tarafdan boshqa ko'z bilan qaramaganlarda tasvirlab bermagan, bera olmagan. Tarix davomida birinchi bo'lib bir kofir sahobalar va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning shu yerda bo'layotgan voqealarni ko'rib tasvirlab bergan birinchi kofir bo'lgan. O'sha paytda kofir lekin. Urva sahobalarning Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan munosabatlarini, u zotni qanday hurmat ehtirom qilishlarini kuzata boshladi. So'ng Qurayshga qaytib bordi. Endi bu voqealarni ko'ryapti-da, nima bo'layapti, nima qilyapti? Qurayshga qaytib borgach, "Ey qavmim, qasamki, men ko'p podshohlar, shu jumladan Qaysar, Kisro va Najoshiy huzurida bo'lganman", deyapti. Aslida bu amir. O'sha delegatsiya uchun amirlar borib, eng katta Qaysar o'sha Rum, Fors, Najoshiylar imperiyasidagi podshohlarni ichiga kirib,
ular bilan suhbat qilganman, ko'rganman deyapti. Allohga qasamki, biron bir podshohni ayonlari Muhammadning ashoblari Muhammadni ulug'laganicha ulug'laganini ko'rmaganman deyapti. Kofir u. Allohga qasam ichib aytayapti. Qasamki, agar u tupursa, tupugi yerga tushmay ulardan birining qo'liga tushadi va u uni yuziga va badanlariga suradi. Subhanalloh. Bu faqat Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga xos bo'lgan bu, muborak bo'lgan tupuklar. Agar bir ishga buyursa, uni ado etishga shoshilishadi, chopishadi. Tahorat qilsa, tahoratiga suv berishga yo tahoratidan ortgan suvni talashib, urushib ketishga yaqin bo'lishadi. U gapirsa, ovozlarini chiqarmay jim quloq solishadi. Uni hurmat qilganlaridan yuziga tik boqishmaydi. U sizlarga ma'qul ishni taklif qilmoqda. Uni qabul qilinglar dedi. Tafakkur qiling. Endi bu haqida gapirsa gap ko'p. Sahobiylar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu darajada sevganlarki, buni bir sahobiy Amr ibn al-As darsimiz boshida ham aytib o'tganmiz. Radiyallohu anhu islomni keyinchalik qabul qilib aytganlar. Men sizning yuzingizni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytganlarki, u zotning yuzlarini shunaqa yomon ko'rardim islomdan oldin. Islomni qabul qilganimdan so'ng payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam agar kerak biron kishi yuzini bir ta'riflab bering desa, ta'riflab bera olmasdim, sababi islom qabul qilganimdan beri u kishining yuzlariga qaramaganman deganlar. Subhanalloh. Va boshqa sahobiy aytayaptilarki, Amr ibn Osni islomni qabul qilganidan so'ng ko'rdim uzoqdan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir kun o'sha sartaroshlari sochlarini olganlaridan so'ng sochlari tushganlarini uzoqdan kelib har bitta sochlarini olib kistasiga solayotganini ko'rdim degan. Har bitta sochlarini olib kistasiga terayotganini ko'rdim degan. Shu darajada yaxshi ko'rardilar. Ana endi shuni aslida urva nima maqsadda kelgan edi? Maqsadi nima edi? Quraysh tomonidan edi aslida. Boshida gapirdi-yu. Sen Silay rahmiga buyuraman deyapsan, nima qilyapsan, qonlar to'kayapsan, u bu degan so'zni aytgan sahobiylarni ahvolini ko'rib, borib qo'yinglar deyapti Qurayshga qarab. Uni qo'yinglar deyapti. Subhanalloh. Yana Abu Bakr bilan gaplashganda esingizdami? Bu kim bu sahobiylaring? Bu kim ular, u tirranchalar degan o'zi o'sha kishi ularning axloqlarini ko'rib, yo ular boshqacha dedi. 180 gradusga aylandi uni fikri. U sizlarga ma'qul ishni taklif qilmoqda, uni qabul qilinglar degan so'zining ustida manfaatlar bor. Siz bizga ham manfaat shuki, mabodo agar kofirlar, g'ayridinlar bizlardagi islomimizni bilmasdan, mayli ular ilmi yo'q, Allohni tanimaydi, Qur'onni bilmaydi, mo'jizalarni bilmaydi, lekin islomga bo'lgan siz u bizlarning shijoatimizni ko'rib, ularning islomiy dunyoqarashi, islomga bo'lgan dunyoqarashi o'zgarishi mumkinligini shu sahobalarning axloqidan ibrat olishimiz kerak ekan. Agar biz shijoat ko'rsatsak, islomimizni sevishimizni ko'rsatsak, amalan, masalan, bir kiyinishimizdami, gapimizdami, uni islomni tarafini olishidami, ayollarimiz bilanmi, axloqimiz bilanmi, kofirlarni shu qilayotgan shijoatimiz, amalimiz sabab bo'lar ekan islomga bo'layotgan dunyo qarashining o'zgarishiga. Bu haq bu gap. Bu aslida iymondan keladi. Mana shu shijoat tagida iymon yotadi uni. Iymon agar shu darajada bo'lsa, bizlarga qurollar kerak emas. Hozirda qurol kerak emas. Masalan, ularning qurollari Kalashnikov boshqa narsa bo'lsa, bizning qurolimiz iymon. Albatta u agar sof iymon bo'lsa, iymon ustiga qurilgan amal bo'lsa, o'zining ta'sirini ko'rsatadi. Hozir ko'rsatmayotgan bo'lsa ham bir kofirning qalbida qolib ketadi shu narsa. Bu voqelikda ham sodir bo'layotgan narsa bu. Ushbu yerda kofir, mushrik, butparast sahobalarning darajasini tushunib, qoil qolib, o'zining qabilasiga sharmanda bo'lsa ham haqiqatni aytdi. Aslida uning ustidan kulishgan Quraysh. Sen nimalar deyapsan?
nima maqsadga borgan eding deb kulishgan, lekin haqiqatni ayt. Vaqtiki kofir, mushrik, butparast shu narsani ko'rib, sahobiylarni o'sha 1500 sahobiyni ko'rib, o'zining dunyo qarashini, o'zining ta'rifini aytib beryapti kofirlarga. Lekin hozirda o'zini islomga da'vat qilib, musulmonlardanmiz deydigan bir toifa, qaysi toifa u? Sahobalarni yomon ko'rishadi. Rofiziylar. Aslida ularning asl ismi Rofiziy. Ularning ulamolari 1000 nechta bir sahobiylarni kofir deyshadi. Ularning axloqi bo'lgan, bo'lgan, u bo'lgan, lekin o'zini islomni da'vo qilib kofir bo'lgan inson, bu ular eng oliy insonlar deyatgan bo'lsa, Muhammadni oyog'ini yerga bir tikon kirishiga yo'l qo'ymaydi ular deyatgan bo'lsa, o'zini musulmon sanaydigan toifa sahobiylar hammasi kofir bo'lgan deyshapti. Ajib. Urva keyinchalik islomni Saqif qabilasidan bo'lib birinchilardan qabul qildi. Bir kun Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldlariga kirib, o'z qavmiga borishini, ularga islomni da'vat qilishini so'radi. Endi Madinaga keldi, bir necha yillardan keyin keldi-da islomni qabul qildi. Endi ruxsat so'rayapti, borib qaytib o'sha Saqif qabilasiga da'vat qilay. Deganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam uning qavmdoshlarining kimligini va bu xabarni qanday qabul qilishini, psixologiyasini bilganlar aytganlarki, "Ey Urva degan, men sening qabilangni bilaman. Hozircha bormay tur" degan. "Yo'q" degan, "Yo Rasululloh, mening qavmim shu darajada sevadiki meni, agarda men uxlagan bo'lsam ham meni turg'izishmaydi. Agar biron kishi chaqirib kelsa, biron voqea bo'lsa, meni turg'izishmaydi" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Shunaqa-yu, lekin islomni da'vat qilishni boshlaganda nima bo'lishini men bilaman" deganlarda. Ya'ni gapning tagi u insonlarni nima bo'lishini men bilaman. Qo'ymagan hol jonlarga qo'ymay Urva keyin ruxsat bering, men shunga borib da'vat qilay deganda ruxsat deganlar. Birinchilardan bo'lib Quraysh ichiga kirib Urva Saqif qabilasini da'vat qilish uchun kirdi. Islomini e'lon qildi. Da'vatni boshlaganidan soatidan boshlab haqoratlar eshitdi. Eng yomon haqoratlar, bir haqqiga juda katta tuhmatlarni eshitdi. U hayratda qoldi. Qavmim nima bo'lib qolgan? Nima bo'ldi degan? Nima bo'ldi bularga? Shu darajada hurmat qiladigan zotni, kishini shunday qilasizlarmi? Dedida uxladi, yotdi. Ertalab turib, o'zining tomida fajr namozini o'qish uchun chiqdi-da azon aytdi. Baland ovozda azon aytdi. Bitta musulmon qavm ichida o'zi. Namozni boshlagandan so'ng uzoqdan bir mergan o'zining qabiladoshi turdi-da, nafrati kelib kamonini olib uning jasadi tomon otdi. Kamon kelib orqasidan urildi va u tepadan tomdan yiqilib bir quduqqa urilib o'ldi. Shahid bo'ldi radhiyallohu anhu. Shu xabar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning oldlariga kelib, ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga kelganda u zot aytgan ekanlarki, "Masalu Urva kamasali sahibi Yasin" dedilar. Urvaning masalasi ishi xuddi Yasin surasida kelgan uch payg'ambarlarga yordamga kelgan kishining holatidagi bo'ldi, masalasidagi bo'ldi degan edilar. Yasin surasida esizdimi? "Vadrib lahum masalan أصحاب القرية إذ جاء أهل المرسلون قال يا قومي اتبعوا المرسلين" sizde keltiring deganida Alloh taolo uchta payg'ambar, birisi keldi, ikkinchisi keldi, uchinchisi keldi, qavm inkor qildi. Uch payg'ambar ustidan bir Madina deyapti. Madinadan kelayotgan bir rajul, ya'ni rajul 4-chi kishi da'vatchi, 4-chi kishi kelib chopib, yas'a degani chopib keldi-da da'vat qilganda turovini ham qatl qilishgan edi. O'sha qavm. Alloh taolo aytayaptiki, "Qila dukhulil janna". Ana shu yerda aytildiki, "Qila dukhulil janna", ya'ni uchinchi shaxs bo'lib unga aytildiki, "Jannatga kir". "Qala ya layta qawmi ya'lamun". "Ey qavmim, qani edi buni qavmim bilsa edi ya" degan edi. Esizdami? Ana shu zulmlarni menga qilib, uni qatl qilishdi. O'shanda ham kofirlar, zolimlar demadi. "Ey qavmim, qani buni qavmim bilsa edi ya" deb uchinchi shaxs Alloh Robbul alamin o'sha rajul nomidan aytyapti. Shuni misoli deyaptilar,
urvaning misoli masali urva ka masali sohibi yasin. Xuddi sohibi yasindek bo'ldi dedilar subhanalloh radhiyallohu anhu. U ularning qo'llarini sizlardan to'sgan zotdir degan bir oyatda keldik. Qurayshning aqlsiz va jangari yoshlari o'z rahbarlarining sulhga rag'bat bildirishayotganini ko'rib, sulhni barbod qiluvchi bir rejaga qo'l urishga qasd qildilar o'zlaricha endi. Yosh qoni qaynaydigan yoshlar bo'ladi-yu. Ya bu siyosatimiz bo'lmayapti, o'zimiz ishni bitiramiz degan maqsadda chiqishdi yoshlar. Ya'ni tunda yashirincha borib, musulmonlar qarorgohi ichiga kirib, urush olovi yoqishiga sabab bo'ladigan hodisalar uyushtirishga qaror qildilar. Bu rejani amalga oshirish maqsadida 70-80 chog'li yoshlar tunda Tan'am chog'idan oshib tushib, musulmonlar qarorgohiga sezdirmay kirib olishga harakat qilishdi. Biroq qo'riqchilar boshlig'i Muhammad ibn Maslama ularning hammasini qo'lga tushirib asir oldi. Bir Alloh taoloning bir hikmati bo'lgan, bu yerda bir to'xtalib o'tishimiz kerak, vaqtimiz kamolayapti. Lekin bir oyatga to'xtalamiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sulhga rag'batlari bo'lgani uchun ularni kechirib qo'yib yubordilar. Bu haqda Alloh taolo oyat nozil qildi. Fath surasining 24-chi oyatida Alloh taolo shunday marhamat qiladi. U Alloh Makkaning ichida, ya'ni Hudaybiyada sizlarni ularning Makka mushriklarining ustiga g'olib qilganidan keyin ularning qo'llarini sizlardan, sizlarning qo'llaringizni ulardan to'sgan, ya'ni o'rtalaringizda sulh paydo qilgan zotdir, deyapti. Ularning qo'llarini sizlardan, sizlarning qo'llaringizni ulardan to'sgan zot, deyapti. Shu yerda ishora qilyaptiki, agar mabodo sizlarning qo'lingizni to'smaganida edi, shu 70 ta 80 ta yoshlarni olib qatl qilsa, yo biron shar'iy hukm qilsalaringiz edi, sizlarni ustingizda bo'lgan Allohning marhamati bo'lmas edi, demoqchida, ishora qilmoqchi. Va bu Fath surasida kelgan. Aslida Fath surasi boshdan oyoq sulh Hudaybiy uchun nozil bo'lgan sura. Lekin ba'zilar Fathul Makka uchun kelgan bu sura degan xayolda yurishadi. Aslida bunaqa emas. Fath surasi Makkani fath qilgani uchun emas, sulhul Hudaybiy uchun Fath surasi nozil bo'lgan. Bu haqida alohida gapirib o'tamiz inshaalloh. Shu yerda to'xtalamiz bo'lmasa. Bu yerda bir go'zal voqealar bo'lgan. Kelasi darsda batafsilroq gapirib o'tishga Alloh taolo tavfiq bersa, nasib qilsa o'tamiz. Subhanakallohumma bihamdik va nashhadu an la ilaha illa ant va nastag'firuka va natubu ilayk va sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in va assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. عادي على انسام من عضة شفتي وفركاتي.